Ayollarning qabristonga borishlari mumkinmi? Aytishlaricha, agar ayol kishi qabristonga borsa, qabr ahliga xuddi kiyimsiz turgan holidek ko'rinar emish. Shu rostmi? Umuman, qabristonga borish, qabrlarni ziyorat qilish ma'nosida savollar ko'p-ko'p takrorlanib turadi. Bunga boshqa masalalar kabi dinimiz ta'limotlaridan bir oz yiroq ekanligimiz sabab bo'ladi. Ayniqsa bunga o'xshagan masalalar ko'proq yoritmaganligi ham sabab bo'lishi bor. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom yangi payg'ambar bo'lib kelganlarida islom dini ta'limotlari endigina tarqala boshlagan bir paytda Makka-i Mukarrama va uning atrofidagi Arabiston yarim orolida istiqomat qiluvchi kishilarni ko'plari butu sanamlarga cho'qinar edilar. Butu sanamlarga cho'qinish odati uning davom etib kelishining asosiy sabablaridan biri qabristonlar edi. Vafot etib ketgan yaxshi odamlarni, ahli solih kishilarni ehtiromini o'rniga qo'yamiz, nomini abadiylashtiramiz, unutmaymiz degan maqsadda avval ularni qabrini ziyorat qilib turib, keyin ba'zi bir yodgorlikni qabrni ustiga qo'yib, avlodlar o'tishi bilan ota-onalarimiz shu ishni qilib yurardi deb bolalar yana ham o'sha qabrga ko'proq e'tiqod qiladigan bo'lib, oxiri borib-borib qabrdagi shakllarni, butu sanamlarni xudo deyish darajasiga yetib borgan edilar. Ana shu e'tiqoddan, mushriklik aqidasidan mu'min musulmonlarni uzoq qilish, ularga mutlaqo yaqinlashtirmaslik maqsadida bizning shariatimizda dastlabki paytda qabrlarni ziyorat qilish tamoman man qilindi. Qabrlarga mutlaqo bormaslikni payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom tayinlab aytdilar. Lekin zamon o'tishi bilan birga kishilarning aqidasi baquvvat bo'lib, tavhid aqidasi, yakka xudolik aqidasi mu'min musulmonlarning qalbida joylashib bo'lganidan so'ng payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom qabrlarni ziyorat qilishga ijozat berib, kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi fa ammal ana fazuruha fa innaha tuzakkirul mauta dedilar. Men sizlarni qabrlarni ziyorat qilishdan qaytargan edim. Ammo endi siz ularni ziyorat qilavering, chunki qabrlarni ziyorat qilish o'limni eslatadi dedilar. Demak, qabrni ziyorat qilishning hikmati islomda o'sha qabristondagilarga haqqiga mag'firat so'rab, savob so'rab duo qilish bilan birga ziyorat qiluvchining o'zi o'limni eslashi, va'z, nasihat olishidir. Ana shunday qilib, umumiy tarzda, mana shu ziyorat qilinglar degan ma'noda, yana shu ma'noda kelgan hadislarda mu'min musulmonlarning barchalariga, erkaklariga va ayollariga ruxsat berilgan. Endi undoq bo'lsa, nima uchun ayollar to'g'risida hozirgi so'ralayotgan savol kabi fikrlar paydo bo'lgan ayollarni qabrlarni ziyorati to'g'risida deyiladigan bo'lsa, chunki boshqa hadislarda ayollarni qabrlarni ziyorat qilishini, demak, tanqid qilingan holatlari bor. Ba'zi bir hadislarda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom la'anallohu zairatil quburi deganlari ham bor. Ya'ni qabrlarni ziyorat qiluvchi ayollarni Alloh la'natlaydi degan ma'noda hadis sharif bor. Lekin ulamolarimiz yuqorida aytib o'tgan umumiy ruxsat hadis haqidagi hadis va boshqa hadislarni hammalarini o'rganib chiqib, bu qabrni ayollar ziyorat qilishi durust emasligi to'g'risidagi hadislarni hammasini o'rganib chiqib aytganlarki, bu durust emaslik to'g'risidagi, man qilishlik to'g'risidagi, ayollarni ziyorat qilmasinlar degan ma'nodagi hadislarni
tagida bir gap bor, hikmat bor. U ham bo'lsa, ziyorat qilgan paytda islom ahkomlariga bo'ysunmay, shariatimizni qabr ziyorati haqidagi odoblariga rioya qilmay, baqir-chaqir qilib, yig'i-sig'i qilib, bid'at xurofat ishlarini qilib, islom shariatida bo'lmagan urf-odatlarni qilib ziyorat qilgan ayollarni tanqidi ma'nosida, undoq ziyoratlar joiz emasligi ma'nosida kirgan bu hadislar deydilar ulamolarimiz. Xulosa qilib aytiladigan bo'lsa, jumhur ulamolari ayol kishining ziyorat qilishi, ya'ni qabrlarni ziyorat qilishi makruh deganlar. Ya'ni yaxshi ko'rilmaydi. Umuman bormasin degan ma'no yo'q bu yerda. Hanafi mazhabi, bizning fiqhiy mazhabimiz ulamolarini aytishicha, ayol kishilar qabristonni ziyorat qilishlari joiz, ya'ni mumkin. Lekin sharti bor. Sharti yuqorida aytilganidek, ziyorat paytida betahorat bo'lmasligi kerak. Ikkinchidan, ziyorat paytida o'sha ziyoratni islomiy odob axloqlariga amal qilishi kerak va ziyorat paytida bid'at, xurofat, shirk alomatlari bo'lgan ishlarni, gap-so'zlarni qilmasliklari kerak. Dodvoy solib yig'lab, xafachilikni yangilab, noshar'iy ishlarni qilmasliklari kerak. Ana qabristonga kirganda bismillah deb odob bilan kirib, ziyorat qilinadigan qabrni, demak, oldiga borgandan so'ng ham salom berib, ko'proq qabristonga oldidan o'tganda, ziyoratga borganda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam assalomu alaykum dara qaumin mu'minin inna inshaalloh bikum lahiqun nas'alulloh lana va lakumul afiya degan hadisni, ya'ni duoni o'qirdilar. Buning ma'nosi shuki, assalomu alaykum ey mu'min qavmlar diyori. Biz ham sizlarga kelib qo'shilamiz. Allohdan o'zimizga ham, sizlarga ham afiyat so'raymiz degan ma'no. Ya'ni qabrda yotgan kishilarni, o'liklarni ham tirik sanab, xuddi tirikday muomalasini qilib, ularga salom, tinchlik so'rab salom berish. Undan keyin ziyoratchi o'zi ham bir kuni kelib, mana shu qabrda yotganlarni orasiga qo'shilishi, o'zi ham dafn bo'lishi, o'lishi shu yerga ko'milishini tan olmog'i bor va undan keyin duo. O'ziga bir afiyat so'rab va bu yerdagilarga afiyat so'rab duo qilish ma'nosi ham bor. Ana undan keyin ba'zi bir Qur'on suralaridan, misol uchun Yosin surasini, Tabarak surasini o'qib duo qilish, xususan Ixlos, Qul huvallohu ahad surasini 11 marta o'qib duo qilsa, o'sha qabristonda yotgan mu'min musulmonlarning sonicha savobga erishishi ziyoratchini hadis shariflarda zikr qilingan. Ana shu ma'nolarni yaxshi bir o'zlashtirib, odob bilan dushanba, payshanba, juma kunlari qabristonlarni ziyorat qilib tursa bo'ladi. Lekin ayol ziyoratchilar juda ham ehtiyot bo'lib, yuqoridagi shart-sharoitlarni amalga oshirib ziyorat qilishlari kerak. Agar unga zid ravishda ziyoratni uyushtiradigan bo'lsalar, Alloh ko'rsatmasin, yuqorida aytilganidek noqulay bir holatga tushib qolish ehtimoli bor. Ammo savolda kelganidek, ayol kishi qabristonga borsa, qabr ahliga xuddi kiyimsiz turgan holda ko'rinar emish degan gaplarni, demak, haligi shart-sharoitlarni qilib, shariatga muvofiq qilsa, bunaqa gaplarni mutlaqo o'rni qolmaydi. Bu kabi gaplarni asosi